Erkaklar uchun ajoyib sovg'a. Yaponiya mahsuloti hisoblangan, zanglamaydigan suvga chidaydigan kasse soatlarimiz yana sotuvga yetib keldi. Endi kasse soatlarining chegirma narxida buyurtma qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, agar kasse soatlardan 2 ta buyurtma qilsangiz, 3-uncisi bonus sifatida tekinga beriladi. Hozirroq pastdagi tugma orqali buyurtma bering. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud.